sababli tuman nomi dastlab Xonaqoh, keyin Xonaqoh, keyinchalik esa Xonqa deb aytilib ketgan. Bu talqin O'zbekiston Milliy ensiklopediyasidan keltirilgan. Xonqa tumani 1926-yil 29-sentyabrda tashkil etilgan. Tuman shimoliy g'arb va g'arb qismida Urganch tumani, janubiy g'arbda Yangiariq tumani, janubiy va janubiy sharqda Bog'ot tumani, shimoliy sharqdan Qoraqalpog'iston Respublikasi bilan chegaradash hisoblanadi. Xonqa tumani tuxum yetishtirishda viloyatda yetakchi, ya'ni birinchi o'rinda bo'lib 2025-yil davomida 104 million dona tuxum yetishtirilgan. Shu bilan birga donli ekinlar yetishtirish va kartoshka yetishtirish bo'yicha viloyatda yetakchi hisoblanadi. Endi esa eng qiziq ma'lumotga to'xtalamiz. Hammamizga ma'lum va mashhur bo'lgan Shavvot va Polvon kanallarini boshlash nuqtasi ham Xonqa tumani hisoblanadi. Endi esa eng muhim statistik raqamlarga to'xtalsak, 2026-yilning 1-aprel holatiga ko'ra Xonqa tumani doimiy aholi soni 205.950 kishini tashkil qilgan bo'lib, erkaklar soni 104.309 kishini, ayollar soni 101.641 kishini tashkil qiladi. Tumanda shahar aholisi 70.413 kishini, qishloq joylarda yashovchi aholi soni esa 135.537 kishini tashkil qiladi. Videoni hamma Xonqali danishlar yuborib qo'ying va Xonqa tumani haqida yana necha qiziqarli ma'lumotlarni bilasizlar.